Ey Shuhratjon, bugun bori, siz chiqarayotgan videolar bori, ana shularga vizit tashlayman. Narxi bo'yicha ham, sifati bo'yicha ham. Narxi yengil. Sifatga mana bunday Ablikolar zo'ridan kelgan. Mol, udorlar, novvos, kunoshi hammasi bor. Like bosib, qo'llab, quvvatlab, kommentariyaga otingga rahmat deb yozib qo'ysa, mol arzonlaveradi, sifat zo'rlardan kelaveradi. Obunachilar, buqani вообще ideallardan kerak, unda buqa va nojillar вообще zo'rlardan va arzon joydan topib qo'ydik. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Shuhrat Uz YouTube kanalini ashaddiy obunachilar, chorva ishqibozlari, YouTube ishqibozlari. Akalar, mana bugunga biz o'sha Ablikol xunojin va buqalarni ham o'sha 100 talik joydan topib qo'ydik. Narxlari ham o'ta qulay bo'ladi bugunga. Videoni oxirigacha ko'rib, videoga bittadan like bosib, obunani bosib qo'yinglar. Video bugun juda ham manfaatli bo'ladi degan umiddaman. Qani bo'lmasa like bosgan bo'lsalaring, bugunga to'liq ma'lumotlar Sanjarbek akamizni o'zlaridan olib beramiz. Assalomu alaykum. Sizsiz charchagan obunachilar, assalomu alaykum. Yangi partiya keldi, xudo xolasa. Zo'rlardan keldi. Narx вообще bomba bo'ladi. Narxlari o'ta qulay bo'ladi bugunga. Sifat zo'rlari bor. Ular bir qator ko'rsatib o'tamiz, o'sha videoni oxirigacha ko'rsalang, o'sha Ablikolni 100 taligidan so'ragan hoji akalar uchun bugunga sigir bopi Ablikollar o'sha buqalardan вообще zo'rlardan topib qo'ydik. Boshqalari ham zo'r. O'sha videoni oxirigacha ko'rsalang, bularning narxini o'sha videoni oxirida aytamiz. Qani bo'lmasa bugungi o'sha buqachalarni shu o'zimizni местный sortidan ko'rsatishni boshlaymiz. Dalabob varianti, narxi ham lekin o'ta qulay bo'ladi bugun. Narxi o'ylanish. Narxiga o'ylanilmaydi. Mana bunaqa buqachalarni narx sindiraman deyaptilar. Qani bo'lmasa ular bo'yasizlar qanaqa? Bo'yi 90. Bo'ylari 90 santimetr. 88 ga olishaveradi. 88 ga olishaveradi. Yeb ichishidan o'ylanishmasin. Yeb ichishiga bir hafta garantiya. Garantiya. Yeb ichishiga, videoda aytdi, yeb ichishiga. Hali havodan yuqadigan kasalliklarga ham javob bermayman. Havodan yuqadigan kasalliklarga garantiya yo'q lekin. Hop, bo'yi 88 chiqdi-ya. Hop. Hop. Puli buni yengil qilib gapiringchi. Yengil aytamiz. Qancha deysiz? Har doim yengil oladi. Puli ham 88, 8 million 800 qo'yib beraman. 8 million 800 ming so'mga kamiga ayriga o'tib beriladi. Telefon qilishadi, narxi muhim emas, bu yerda aytilgan narx muhim emas. Telefon qilishda chiroyli qilib kamini xayrini sunnatni o'tib beramiz. Savdo sunnat, savdosini qilib olishaveradi. Dastavkasi qayergacha bo'ladi bulardi? Dastavka vodiy bo'ylab Toshkentgacha, Toshkentgacha, O'zbekiston bo'ylab telefon qilishaveradi. Toshkentdan kelishini oldiga yetkazib beramiz. O'zbekiston bo'ylab telefon qilishsa ishlar bitadi. Telefon qilgan odam deshi bitadi. Telefon qilgan odam deshi bitadi bugun. Ana bu endi keyingisi. Shu o'zimizni местный buqachalardan narxlari lekin o'ta qulay bo'ladi. Bo'ylari 90 santimetr. 88 ga olishaveradi buni. Hop. Buni narxini qancha deysiz? Narxini 9 million qo'yib beraman. 9 million kamiga ayriga o'tib beriladi. Chiroyli qilib bo'lsa telefon qilgan odamda bugun ishini bitiriladi. Hozirgacha bitib kelganimdan keyin ham bitadi. Ana endi mana bu keyingilari. Ikkitasi birda, ikkita bir xil deydi-yu. Ular bir qator ko'rsatib o'tamiz. Oyoq qo'llari o'sha baquvvat variantlardan. Bo'yi 1 pil 1.5. Ular 1 plus 1.5 atrofida. 1.5 dan yuqori ekan, 1.5 ga olishaveradi. 1.5 ga olishaveradi bo'ylarni. Mana bu birinchisi, mana bu endi ikkinchisi. Ular narxini qancha deysiz? Yengil qilib gapiringchi. Qancha deysiz? Ikkisini bir joyga olsa 10 million 500 mingdan qo'yib beraman. 10 million qilishadi, xayrini kamini chiroyli qilib o'tib beramiz. Telefon qilishadi, 10 million 200 ming so'mdan kamiga ayriga o'tib berasiz. Jon aka. Telefon qilishingizlarga chiroyli qilib o'tib beraman. Tortishadigan narx aytmadim bunga. Telefon qilishsa lekin xayriga kamiga o'tib berasiz, chiroyli qilib. Chiroyli qilib o'tib beramiz aka. Telefon qilgan odamni ishini bitiramiz. Ana endi mana bu keyingisi. Bu qo'chani o'sha ideali. Bo'yi 1 plyus. Bo'ylari 1 metr plyus. Chekaltaytirib qo'yib suzyapti. Qani bo'lsa bir qator ko'rsatib o'tib turamiz. O'sha kalla boshlar chiroyli variantlari, oyoq qo'llar polvon variantlari. Keling, videoga bittadan like bosib, kommentariya yozib, do'stlarga podelsa qilib, shu chorvador gruppalarga ulashib qo'yilaveradi. Bo'ylari 1 metr plyus 1 metrga olishaveradi. Buni narxini qancha deysiz? Narxi Şeyde kamini hayrini chiroyli. Kamini hayrini chiroyli qilib o'tib telefon qilishadi. Hop. Uka, men oldim mana shu molini deyishsa 11 million so'mga uylarga yetkazib 11 million so'mga yetkazib kamiga yeriga o'tib beriladi, lekin kamiga yeriga o'tib. Yo'q, telefon qilishda qayerga o'tib berasiz? Savdo sunnat. Telefon qilishda chiroyli qayerga o'tib berasiz? Yengil qilib. Nima o'ylanib qoldingiz? Yo'q, qayerga o'tib berasiz endi chiroyli qilib. Aytganda hech kim o'tkazsak o'tkazaylar deb aytdim. Yo'q, hech kim aytgan narxiga sotmagan lekin. Qayerga o'tib berasiz? Telefon qilishaversa. Ana endi mana bu keyingilari. Ikkitasini jup qo'yamiz. Ikkitasi birda. Xunojinlar o'sha zo'rlardan, sigirboblardan. 95 plyus. Bo'ylari 95 plyus. Buni smetinga gibrid. Mana bu ikkitasi birda. Tekis narsa. Sigirbobi deydi-yu. Ular narxini qancha deysiz? Ikkisini bir joyga olsa, yengil qilib gapirasiz. Tortishmaydigandan aytib ketaman degan. Qancha deysiz? Hop. 8 million 500 mingdan qo'yib beraman ikkisini. 8 million 300 ming so'mdan kamiga qayerga o'tib berasiz telefon qilishda? Shu aytdimi? Telefon qilishda kamiga qayerga Siz 8 million 500 ga chiroyli qilib kamini hayrini qilib beramiz. Chiroyli qilib kamiga o'tib berasiz, lekin telefon qilgan obunachilarga. Telefon qilgan odamni hozirgacha ishi bitdi, bundan keyin ham bitadi. Chiroyli qilib o'tib beramiz. Telefon qilsalang chiroyli qilib kamiga qayerga o'tib beriladi. Keyingisi ikkisini bitta qo'yamiz. Ikkitasi birda. Ham ko'chat narsa. Tim qorasidan so'raganlar uchun. Bir bo'yi. Bo'ylab 1 metr santimetr. Mana bu ana endi keyingisi. Xo'p. Ular narxini qancha deysiz? Ikkisini bir joyga olsin, 9 million so'mdan qo'yib beraman obunachilarimizga. Narxlari 9 million so'mdan kami qayerga o'tib beriladi. Aytilgan narxga sotilmaydi lekin. Narx muhim emas deydi. Telefon qilishsin, chiroyli. Telefon qilishda ishlari bitadi. Endi mana bu keyingisi o'sha tim qorasidan so'ragan obunachilar uchun. Qo'llari falon variantlari sigir bopidan deydi-yu. Bo'yi 98 ga olishsin. Bo'ylarni 98 ga olishadi. Hop, narxchi? 9 million 500 qo'yib beraman. Mol 9 million 500 ming kami bor. Kami bor, chiroyli qilib berib o'tyapmiz. Masalan, ko'pchilik aytishi mumkin, mana buni 9 qo'yyapsizlar, bundan kichkina 9.5 qo'yyapsizlar deb. Endi ko'pchilik aytadi-yu. Lekin molda farqi bor. Molda sifatdancha farqi bo'ladi. Mol bilan molda farqi bor. Ko'chat zo'r narsa. Mana mana endi. Baraka topadi. Mana mana endi keyingisi. Siyir qilaman degan. Siyir qilaman degan variantida. Chorqa boshlari ham pachka variantlari. Yemga tashlasa ham bo'laveradi. Yemga tashlasa ham bo'laveradi lekin. Enini ko'rsatib qo'ying, вообще endi zo'r narsa. Bo'ylari 1.10, 1.8 ga olishsin. 1.10, 1.8 ga olishadi bo'ylarni. Olishaveradi. Uni narxi qanaqa bo'ladi? Narxi yengil bo'ladi. Qancha deysiz? Yengil qilib. 11 million 500 ming qo'yib beraman. Telefon qilishadi 11 million 200 ming so'mga kamiga qayerga o'tib berasiz? Bo'ldi beringda. 11 million 200 deyapsizmi? Ha. 11 million 500 dedimmi? Telefon qilishsa, uka mana shu molimni oldim deyishsin. 11 million uylarga yetkazib 11 millionga 11 million so'mga uylarga yetkazib beramiz. Yetkazib beriladi. Barakasini bersa. Ana endi o'sha siz kutgan ablikollar, Nojim va buqachasi bor. Videoda 3 ta abliko. Hop. Ikkitasi Xunojim, bittasi Novvoz. Ikkitasi Xunojim, bittasi buqa. Lekin birinchisi toza 100 ta emas. Hop. Bor. To'g'risini aytgan yaxshi. Baribir to'g'risini aytib qo'ygan yaxshi. Buni boqib yurgan odam tushunadi baribir. Bo'yi 1.5, 1 plyusga olishaveradi. Bular 1 plyusga olishaveradi. Bu ozgina gibridligi bor. Lekin bu ham toza narsa. 70% yoki 80% atrofida. Yo'q, bir 60 70 tali. 60 tali 70 tali. Xo'p. Lekin o'sha sigir boqadi-yu. Narxini qancha deysiz? Yengil qilib. Narxini o'ta qulay qilib gapiringchi. 10 million qo'yib beraman obunachilarga, 11 demadim. 10 million. Telefon qilishadi, hayrini kamini chiroyli qilib o'tib beramiz. Telefon qilsalang xayriga kamiga 10 million so'mga o'tib ham beriladi buni. Oyoq qo'llari polvon variantlari. Keyingisi shu 90 talisi. O'sha mana bu 90 tali lekin. Bu 98 chiqdi emas, ketaveradi 98 dan. 98 dan ketaveradi. Ana endi mana bu keyingisi. Xo'p. Bunaga boshlarini ko'rsatib qo'ying. Kalla boshlari shu to'qol variantidan. Yengil narx aytamiz. Qancha deysiz? Obunachilaringizga 13 million qo'yib beraman buni. 13 million? 13 million. 12 million 700 ga nima deysiz? 12 million 700 nasi gapirsa 12 million 800 ga. 12 million 800 ga telefon qilishda kamiga ayraga o'tib beriladi. Chiroyli qilib o'tib beramiz. Telefon qilgan odamda lekin ishi bitadi bugun. Sandiqqa boqadigan. Sandiqqa solib, 200 tali ablik bo'ldi. Hoji aka, videoni ko'rib o'tiribsiz, bittadan like bosib qo'ysalang, xudo xohlasa mana shu aniq sizga nasib qiladi video. Yurishlarni ham mana bir qator ko'rsatib, ideal variantidan. Qonni ham tekshirib olishaveradi. Qonigacha tekshirib olishaveradi. Toza ablik u. Boshini ham ko'rsatib qo'ying. Hoji aka, videoni ko'rib o'tiribsiz, bittadan like bosib, obunani bosib qo'ysangiz, narxi ham lekin o'ta qulay bo'ladi. Yengil bo'ladi. Aytyapman, vizitda kelman nimaga. Mana narsani Shuhratjon obunachilaringizga qancha deysiz? 15 million so'mga telefon qilsa chiroyli qilib kamini ayrini o'tib beraman. 15 million so'mga chiroyli kamiga ayriga o'tib beriladi. Beramiz. Mol lekin ideal narsa. O'sha ablikolni 200 tal deydi-yu. Kalla boshlarni ko'ringlar obunachilar. Lekin o'sha olay o'sha sifatga hobbiga boqadigan variantida. Xotirjam buni qancha. Tekshirtirib olishaveradi, qonigacha ham. Oyoq qo'llari to'rt tomoniga 20 metrdan dual urib, ichimga ko'rsatmaydigan qilib, chiroyli qilib boqadigan variantidan. 15 million so'mga kamiga xayriga o'tib beriladi buni. Ular o'sha 98 santimetrdan olishaveradi. Akalar, video davomida xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz deya bugungi videoga yakun yasaymiz. Kanalga bittadan like bosib, obuna bosib, do'stlarga podelsa qilib qo'yamiz.